اللهم وارحم نصبي وتعبي فيما دهاني من الخطايا ولا يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. Assalomu alaykum azizlar. To inson hayot ekan, bu hayotda, bu dunyoda sir-sinoatlarida inson juda ko'p bir voqea hodisalarga duch kelaveradi. Mana shu duch kelgan voqea hodisalarni nafaqat mo'min musulmonlar, balki butun dunyodagi insoniyat, butun mavjudot, butun haloyiq, Alloh yaratgan barcha mavjudotlar bu yer yuzidagi har bir duch keladigan voqea hodisalarga, sir-sinoatlarga, u mushkulot bo'ladimi, xursandchilik bo'ladimi, xafagarchilik bo'ladimi, yengil ishlar bo'ladimi, qanday voqea hodisa bo'lishidan qat'iy nazar, aynan Qur'oni Karim, Alloh taoloning buyuk so'zlari, so'nggi nabiy janobi Muhammad alayhisolatu vassalamga nozil qilingan oxirgi ilohiy kitob va Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning eng katta mo'jizalaridan biri bo'lgan bu ilohiy kitob Qur'oni Karim insoniyatni boshiga tushishi bo'lgan har bir muammolarga, har bir masalalarga, har bir voqea hodisalarga eng go'zal yechim bo'layotganligini bu hayot bizga kun davomida, hayot davomida, umr davomida o'zining isbotini ko'rsatib kelyapti. Bejizga Qur'oni Karimda Alloh taolo avvalgi zamonda bo'lib o'tgan voqealarni, qissalarni, anbiyo va rasullarni hayotlaridan ayrim lavhalarni keltirgan emas. Chunki ana shu voqea hodisalarni, tarixlarda bo'lib o'tgan o'sha qissalarni guvohi bo'lib biz Qur'oni Karimda o'qib o'rganib, hozirgi hayotimizni qanday barpo qilishimiz kerakligi, hozirgi zamondagi ko'rgan kechirganlarimizga biz qanday muomalada bo'lishimiz kerakligini ana shu voqea hodisalardan o'rganamiz va ulardan yechimini topamiz. Haqir bir siqim tuproqdan yaratilgan Allohning ojiz bir maxluqotlari ekanmiz. Bu dunyo, bu hayot bizni o'zining har qanday sir-sinoatlaridan, har qanday chig'iriqlardan, elaklardan o'tkazib boraveradi. Ana shu hayotimizda uchrab turishi mumkin bo'lgan sinovlardan biri bu befarzandlik. Insonlarni ayrimlarini Alloh taolo mana shu sinovlar bilan sinab turadi. Hozirgi sizlar bilan Oli Imron surasining 38-oyatida o'rganmoqchi bo'lgan duoyimiz aynan mana shu sinov bilan sinalayotgan yaqinlarimizga, birodarlarimizga tasalli bo'lsa ajab emas. Alloh subhanahu va taolo shunday marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Hunalika da'a Zakariya robbahu qala robbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Mana shu joyda Zakariya Parvardigoriga duo qildi. Ey Robbim, menga o'zingning huzuringdan pokiza bir farzandni hadya et, ato et. Albatta sen duo iltijolarimni eshitib turguvchi zotsan dedi. Bu duoning ajib qissasi bor. Xabaringiz bor, Iso alayhisalomning onalari Maryam alayhissalom Zakariya alayhissalomni kichiklik chog'idan qaramog'ida bo'lgan. Zakariya alayhissalom bilan Maryam onamizni qarindoshchiligi bo'lgan. Kunlarning birida Zakariya alayhissalom Maryam onamizning hujralariga kirganda, u joyda ajabtovur noz-u ne'matlarni ko'rdi. Hayron bo'lib, Zakariya alayhissalom Maryam onamizdan so'radi. Ey Maryam, bular qayerdan keldi? Maryam onamiz javob berdi. Allohning huzuridan dedi. Albatta Alloh o'zi xohlagan kimsasini behisob rizqlantiradi dedi. Zakariya alayhissalom Maryam onamiz oldiga kirganda ajoyib voqealarga guvoh bo'lardi. Qish paytida yozgi mevalarni, yoz paytida qishki mevalarni paydo bo'lganligini ko'rardi. Sababini so'raganda Maryam onamizning javobini eshitib Zakariya alayhissalom juda qattiq ta'sirlandi. Mana shu joyda o'zining ishini davomchisi bo'lgan, merosxo'ri bo'lgan, orqasidan duo istig'forlar qiladigan farzand, zurriyot ko'rishlik istagi paydo bo'ldi Zakariya alayhissalomda. Lekin Zakariya alayhissalomning ba'zi rivoyatlarda aytilishicha, yoshi mana shu kunlarda 120 ni qoralagan edi. Ayolini esa yoshi 90 ni qoralagan edi. Farzand ko'rishlikka hech qanday sabab yo'q. O'zingiz o'ylab ko'ring. Qarib qartayib qolgan, suvaklarida mo'rtlik paydo bo'lgan, iliklari qurigan, yoshi bir joyga borib keksayib qolgan Zakariya va uning ayolida farzand ko'rishlik alomati bo'lishi mumkinmi? Yo'q, tabiiy holatda yo'q.
Zakariya alayhissalom mehrobga bordi. Allohdan umid qildi. Qattiq umid qildiki, Alloh taolo duolarini ijobat qilishligini so'rab. Duolarimni albatta sen eshitib turibsan, iltijolarimni eshitib guvohi bo'lib turibsan deb Alloh taolodan farzand so'rab duo qildi. Alloh taoloning har qanday ishga qodir ekanligini, har qanday mushkulotlarni kaliti Allohning qo'lida ekanligini tasdiqlab Alloh taologa yalinib yubordi. Natija nima bo'ldi? Alloh taolo Zakariyoni hali mehrobdalik chog'ida namozini tugatmasidan avval farishtalarni elchi qilib yubordi. Ey Zakariyo, biz senga kelajakda solih payg'ambarlardan bo'ladigan Yahyo ismli farzandni bashoratini bergani keldik dedi farishtalar. Bu bashoratni berdi. Bu ism bilan, Yahyo ismi bilan hali hech kim tarixda ismlanmagan. Alloh taolo farzandni berib, hattoki ismini ham o'zi qo'yib berdi. Qanday mo'jiza! Aql bovar qilmaydi. Qarib qaratayib qolgan, farzand ko'rishlik alomatidan umuman yiroqlashib ketgan ikki insonni Alloh taolo farzand bilan siyladi. Birgina duosi sababli, birgina qalbidagi istagi sababli, umidlari sababli, bitmas tuganmas cheksiz marhamat sohibi bo'lgan, nihoyasiz ilmlarni sohibi bo'lgan, tengi yo'q kuch-qudratlarni sohibi bo'lgan Alloh taologa yalinib yolborsak, qarang nimalarga qodir bu zot. Qarang nima istaklarimizni amalga oshira oladi. Sababi yo'q. Besabab bo'lsa ham Alloh taolo Vahhab bo'lgan. So'ramasa ham beraveradigan, sababsiz ham beraveradigan zotdir. Bergani bilan xazinasidan bir chimdim ham ozayib qolmaydigan, himmati oliy bo'lgan zotdan biz so'rasak, istagan istagimizni bajo keltiradigan zotdir. Faqat qalban u zotga ishonishligimiz, Zakariyoni iymonidek iymon bilan u zotga duo iltijo qilishligimiz bizdan talab qilinadi. Nima istagimiz bor? Nima xohishlarimiz bor? Nima bizga qarshilik qilyapti? Nima oldimizda ko'ndalang bo'lyapti? Bu hayot sinovlari, bu hayot tashvishlari, bu hayotdagi mushkulotlar bizga Robbimizning oldida hech narsa emas. Azizlar, bu duo bizga bitmas tuganmas Qur'oni Karimning mo'jizalarini, nihoyasiz Alloh taoloning cheksiz kuch-qudratini yana bir karra isbotlab beradi. Robbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Ey Robbimiz, sen o'zingning huzuringdan bizga pokiza, solih zurriyot farzandlarini ato etgin, hadiya etgin. Sen cheksiz marhamat sohibisan. Albatta sen bizlarni holimizdan xabardor ekanligingga, duo iltijolarimizni so'zsiz eshitib turganligingga shak shubhamiz yo'q. Duolarimizni albatta ijobat etasan. Assalomu alaykum. حكيم شكور قدوس سبور